Assalomu alaykum barcha hafta shart sizning ashada obunachilari, ashada muxlislari, jigarlarimiz sizlar bilan bugun men hafta shart admini Navruz jigarlar qo'ldan kelgancha bitta bitta like ham sizlarga ham aytamiz. Sizlar uchun albatta sizlarga yoq aytgan videolar syomka qilib YouTube'ga qo'yib boramiz. Ancha bo'ldi azakalar ukalar O'zbekistonga borib video chiqarolmagandik. Sirg'azi keldik dagi mana dushanbaga sizlar uchun. Maşın bozorda albatta harakat qilamiz qo'ldan kelgancha albatta egalari bor maşınni siyomga qilamiz bugun kun juma barcha akokalarimiz jumalaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Hay ko'rishguncha deb qolamiz. Ertaga ham shu yerda maşın bozorda bo'lamiz. Kommentariyaga yozib qoldirsalaringiz kimga qanaqa maşınlar kerak albatta harakat qilamiz siyomga qilib chiqarishga. Gazabiji. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan akokalarimiz mana keyin kuzatib turgan akokalarimiz Toyota Verso 2007 yil GATO opuska narxi keladigan bo'lsak 115 ming so'm deyapti. Polna tonirovka 1 yillik hujjati bilan hammasi komplektatsiya polna full deydi. Diskalari. Kondisioner pechka SPS ishlayapti. Kondisioner pechka motorni bilasizlar, motor 1.8 sep. Chiqar salonlar. Elektropaket. Numara qayerda yozilgan? Numara telefon nomer. Katopska 2007 telefon nomer keladigan bo'lsak. Mana shu telefon nomer 93 378 58 58 telefon qilib bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin jigarlar. Mashina Toyota Verso yili keladigan bo'lsa 2007 115 ming so'm narxi. Yana birodarlar aziz, Bisyor Kaspirsidagi Toyota Zio Solash dozori no narxosh navodi 5000 ruftesini Komo mula duragu motor chani no motor motor Camry du motor du chor ya solo hujjat ya hujjat. Yana turmuş. Polni elektropaket. Salonlash polni. Avtomat korobka. Надо пашта бу савдо меша. Хажи. Эна бародарым азиз, 95000 куптесини бу муомила дорагу. Toyota Zio, мотор 2.4, солаш 2010. Я сола хужат полный амаш чит тора. Бародарым азиз, эна эмрус рози жума. Машин базарда эм. Марамат тамашоки якта лайк бузам. Azakalar ukalar bugün maşın bozordamız gün cuma barça naz cuma yıl naz muborak bulsun Camry 2 Camry 2 vagon niye sastiyan şuna ya solo tanirovka ya solo hujjat Narxosh yozori shilta kutesina. Yo'q,
Kemre 2 Rüzü 40 bin yaptı. Salon. Polna avtomat korobka. Yine bir telefon numar solar. Duazor'da telefon numar 961 000. Ne mi motoruş? Motor mu? 2010 yıl. Yana bir boyut ötüp etmemiz. 140 bin salon da yaptı. Yasat içiyle azor güftesi narhoş. Bomba durağım. O bıkış. Ben Aziz, BMW Petiorka. Solaş 2007 kutesi. Solaş 2007. Narhoş çan kutesi mi? Nami dona. Depilus avtomat korobka. Motor çayına. Düvenim. Motor iş düvenim. Ya sola hoca doğru mu? Ya sola hoca. Hoca iş ne istey? Narhoş ya gönçü güfte yana. Navo mu da gint, hali narhoş namı dön aynı. Rostigap, aynı soybaş. BMW Petiorka.